В этой сессии в качестве приглашенного гостя также принял участие президент Узбекистана Шавкат Миромонович Мирзиёев. Oxirgi yillarda O'zbekiston KXSHTning doimiy a'zosi bo'lmasa-da, mehmon sifatida barcha tashkilot uchrashuvlarida qatnashib kelmoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 23-avgustda bo'lib o'tgan kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti rahbarlarining onlayn sammitida Afg'onistondagi vaziyatga baho berib, O'zbek-afg'on chegarasi mustahkam qo'riqlanayotganiga hamkasblarini ishontirdi. O'zbekiston rahbari joriy oy boshida O'zbekiston qurolli kuchlari, Rossiya harbiylari O'zbekiston va Tojikistonning Afg'onistonga tutash hududlarida qo'shma mashg'ulotlar o'tkazganini nazarda tutgan bo'lsa kerak. Ozodlik sobiq afg'on hukumat harbiylarining bir qismi qo'shni davlatlar, xususan O'zbekiston chegarasidan o'z harbiy texnikasi asosan uchoq va vertolyotlar bilan uchishga muvaffaq bo'lganini xabar bergandi. Nechi kishi bu yerda? Bunda 9 nafarmiz. 9 ta lyotchik kim? Joy bunda. 14-15 avgust kunlari Afg'onistonning 22 ta harbiy samolyoti va 24 ta harbiy vertolyoti, ularda jami 585 nafar qurollangan harbiy xizmatchisi O'zbekiston havo hududi chegarasidan noqonuniy kesib o'tgandi. O'sha kunlari avvaliga 158 nafar, keyin yana 84 nafar fuqarosi va harbiy zobiti chegaradan qurol bilan o'tgani aytildi. Siyosiy sharhlovchi Artyom Ulunyan fikricha, O'zbekiston hukumati qochqinlarni, jumladan afg'on harbiylarini berib yuborish yubormaslik masalasida juda og'ir tanlov oldida turibdi. O'zbekiston hukumati nima yo'l tutishini bashorat qilish juda qiyin masala. Chunki shimoliy Afg'onistondagi vaziyat u yerda talabonlarga qarshi turgan tojik, o'zbek, hazora va yana boshqa qavmlardan iborat koalitsiya tuzilayotgani bilan yanada murakkablashdi. Tanlashga to'g'ri keladi. Ko'p narsa Toshkentning Afg'onistondagi, ayniqsa uning shimoliy qismidagi vaziyatga qanday baho berishiga bog'liq. Agarda shimoliy alyans tuzilsa-yu, unda Marshall Do'stum ishtirok etsa, Toshkent va Kobul o'rtasida munosabatlar o'zgarishiga olib keladi. Aksincha, Toshkent chegarani kesib o'tganlarni hibs etib, harbiy neytrallikni saqlashni istab qolsa, u Rossiya, AQSh, NATO yoki boshqa yirik mamlakat bilan ittifoqchilikni ham hisobga olishiga to'g'ri keladi. Shaxsan men O'zbekistondan afg'on harbiylarining berib yuborilishi ular uchun fojiali yakunlanishiga ishonaman. Afg'onistonda yuzaga kelgan vaziyatda ko'pchilikni O'zbekiston qanchalik harbiy mudofaa salohiyatiga ega, O'zbekiston qurolli kuchlari tashqi harbiy hujumlarga qarshi tura oladimi savollari qiziqtirmoqda. O'zbekiston qurolli kuchlari sovetlarning 1992-yilda tarqatib yuborilgan Turkiston harbiy okrugi negizida tuzilgan. Sovet ittifoqining qulashi ortidan mustaqil bo'lgan O'zbekiston qurolli kuchlari SSRning 40-chi armiyasiga tegishli ulkan moddiy bazasi egasiga aylandi. Islom Karimov davrida O'zbekiston mudofaa kuchlari Sovet davrida ishlab chiqarilgan harbiy texnika uchun ehtiyot qismlar va o'q-dori sotib olish bilan cheklangan. Marhum prezident Rossiyadan 220 dona BTR-80 va bir nechta Mi-8 vertolyoti, Xitoydan esa S-300 analogi sanalgan HQ-9 Zenit raketa kompleksini sotib olgan xolos. Rossiya harbiy sanoati kompleksiga qiziqish iqtidorga Shavkat Mirziyoyev kelishi ortidan keskin oshdi. 2016-yilning noyabridayoq O'zbekiston va Rossiya o'rtasida harbiy texnik hamkorlik borasida kelishuv imzolandi. Xususan joriy yilning aprel oyida O'zbekiston va Rossiya mudofaa vazirlari Bahodir Qurbonov va Sergey Shoygu 2021-2025 yillarga mo'ljallangan harbiy sohadagi strategik hamkorlik dasturini imzoladilar. Harbiy hamkorlikning asosiy yo'nalishini O'zbekiston qurolli kuchlari harbiy xavfsizligini ta'minlash, jangovar potensialni mustahkamlash hamda harbiy kadrlarni tayyorlashda deb bilamiz. Bu sohada erishilgan hamkorlik tezligini saqlash va uni rivojlantirish lozim. O'zbekiston KXSHTga a'zo bo'lmasdan turib, Kreml imtiyozi tariqasida ichki bozor narxlari asosida ruslardan harbiy texnika sotib olayotgan yagona mamlakat bo'lib qolmoqda. Ammo Mirziyoyevning Rossiya harbiy sanoatchilar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishi boshqa davlatlar bilan bu sohada aloqalarni uzishi degani emas. O'zbekiston har qanday harbiy alyanslarga qo'shilish istagi yo'qligini bildirib kelmoqda.
GlobalFirepower.com saytida e'lon qilingan dunyoning eng kuchli armiyalari o'rtasidagi 2021-yilgi harbiy kuchlar reytingida O'zbekiston bir pog'ona ko'tarilib, 51-o'rinni egalladi. Reytingga ko'ra O'zbekiston armiyasi Markaziy Osiyo respublikalari qo'shinlari orasida eng qudratli bo'lib qolmoqda. Aytish joizki, O'zbekiston zobitlari harbiy malakasini Yangiobod, Botkendagi islomiy jangarilar bilan otishmalarda, Andijondagi g'alayonlarni bostirishda va boshqa lokal to'qnashuvlarda oshirgani aytiladi. Dar haqiqat, yalpi ichki mahsulotga solishtirganda O'zbekiston Markaziy Osiyoda harbiy sohaga eng ko'p mablag' sarflayotgan mamlakat bo'lib qolmoqda. Oxirgi yillarda davlat harbiy byudjeti yalpi ichki mahsulotning taxminan 4%ini harbiy sohaga ajratib kelmoqda. Ma'lumki, 2020-yilda O'zbekiston harbiy xarajatlar 1.4 milliard dollarni tashkil etgan. O'zbekiston qurolli kuchlari bugunda ayrim hisob-kitoblarga ko'ra 70 ming kishini tashkil etadi. Quruqlikdagi kuchlar jami 28 ta brigadadan tashkil topgan. O'zbek armiyasiga shuningdek 400 ga yaqin tank, 270 ga yaqin BMP 1 va BMP 2 piyoda jangovar mashinalari, 130 ga yaqin BMD 1 va BMD 2 desant mashinalari 300 dan ziyod zirhli transportyorlar xizmat ko'rsatadi. O'zbekiston qurolli kuchlari yaxshi artilleriyaga ham ega. Xususan 80 dona uzuyurar artilleriya kuchlari. Bundan tashqari zaxirada yuzlab gaubitsalar, minomyotlar va tanklarga qarshi to'plar ham mavjud. Reaktiv artilleriya bo'linmalari 100 dan ortiq Grad, Grad 1 va Uragan qurilmalari, 5 ta tochka taktik raketasi bilan qurollangan. Quruqlikdagi kuchlarning deyarli barcha qurollari Sovet davrida ishlab chiqarilgan. Ammo Rossiyada sotib olingan texnika evaziga qisman modernizatsiya qilingan ham e'tiborga molik. O'zbekiston harbiy havo kuchlari xizmatida 145 ta jangovar, 40 ga yaqin transport samolyoti va 80 dona vertolyot mavjud. Zenit raketa brigadalarining asosiy qurollanishi S-75, S-125 va S-200 havo mudofaa tizimlaridir. Biroq mutaxassislar O'zbek armiyasining ko'plab aviatsiya uskunalari eskirgan, modernizatsiya yoki almashtirishga muhtojligini gapirib keladi. O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari 5 minglik maxsus kuchlarga ham ega. Undan tashqari yaxshi qurollangan harbiy bo'linmalar ichki ishlar, davlat xavfsizlik xizmati, milliy gvardiya kuchlarida ham mavjud. Nima sababdan unda O'zbekiston havoda mudofaa tizimi bo'yicha harbiy texnika va askarlarning kirishiga yo'l qo'ydi. Если верить всему тому, что сейчас имеется в информационном пространстве, то mavjud ma'lumotlardan kelib chiqib, O'zbekiston havo mudofaa tizimi vaziyatga to'g'ri baho berdi deb o'ylayman. Yuzaga kelgan holatda O'zbek havo mudofaa kuchlari o'zini kuchsizligini namoyish etdi deyish ham xato bo'ladi. Zero, har holda chegara buzilayotgani qaydga olindi. O'zbek harbiy havo kuchlari barcha afg'on uchoqlarini nazorat qilib kelgani ma'lum. Ulardan biri qulaganini ham bilamiz. Bu mojaroni Toshkent o'z foydasiga hal etib ham oldi. O'zbek chegarasini noqonuniy kesib o'tgan barcha uchoq va vertolyotlar jarima maydonlarida qolmoqda. Afg'onistondagi xaos holatida esa bu harbiy mashinalarni kim talab qilib olishi ham mavhumligicha qolmoqda. Shu sababli O'zbekiston ularni musodara qilishi mumkinligini ham inkor etmaymiz. Просто присвоить эти военно-воздушные судна O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Tolibon rahbariyati bilan kelishuv natijasida chegarani noqonuniy kesib o'tgan 150 nafar Afg'oniston fuqarosi o'z xohishi bilan vataniga qaytarilganini bildirgan. Washington rasmiylariga ko'ra, O'zbekiston AQShni qolgan afg'on uchuvchilarni tezroq 3-chi davlatlarga ko'chirishga chaqirmoqda. Aks holda Toshkent Tolibon bilan munosabatlarni keskinlashtirmaslik uchun uchuvchilarni Afg'onistonga qaytarishga majbur bo'lishini aytgan.